ko'rsatuv tayyorlash kerak, tayyorlashyapti, berib yuborishyapti. И просмотр yig'ishyapti, qo'pol qilib aytganda. Tomonlarimiz qurib qolganda, haqiqiy tabiiy mahsulot bilan ishlayotgan Lal Anorga minnatdorchilik bildiraman. Baribir sizni ayblashadi, chunki siz qaysidir ma'noda qo'rg'on bo'lib turishingiz mumkin edi. Qaysi biri ko'proq sizni xalaqit qilyapti? Ko'rsatuv tayyorlash kerak, tayyorlashyapti, berib yuborishyapti. И просмотр yig'ishyapti, qo'pol qilib aytganda. Men mayli u odamlar hayb ishlash uchun qilib ketdi. Divinesni, Ulug'bekni ruhiy nimalardan ogohlantirdi yoki nimalardan qo'rqish hissi paydo bo'ldi shu o'limdan keyin? Bunaqa fikr eshitmaganman. Men shu yigitni o'rnida bo'lish xohlardim. Ulug'bek shaxsan his qildimi bugun ga qadar qilayotgan ishlari, o'sha u dunyosi uchun qilayotgan ishlari nechog'lik kam ekanligini. Xo'p, yana bir savol, keling o'sha kunni eslaylik. Farhod bilan bo'lgan oxirgi suhbatda. Men sizlar bilan moliya bozorida pul ishlashning yangicha usulini baham ko'rmoqchiman. Xo'p, hozir qaysidir ma'noda o'xshatish qilib gapirildi, teatrda teatrni finali bo'lamiki yo'qmi, qanchalik ishonas bo'lishiga. Xo'p, Farhod uchun nima ekanligi o'zini ichida, o'zini qalbida, o'zini yuragida ketdi. Ulug'bek uchun Farhod bilan bo'lgan munosabat, do'stlik nima ekanligini yana his qilasizmi? Nimalar qilib ulgurilmaganda, nimalar deb qo'yganlaringizdan afsuslaringiz bor? Ulug'bek ko'proq bilgi bo'lganligi uchun orzular nima edi? Uni onasini yupatishlik qanchalik og'ir bo'ldi? Nimani evaziga, mehnatni evaziga deb javob berishadi ko'pchilik. Xo'p, mayli mehnatni evaziga, moddiy manfaatni evaziga deb, yana nimalarni evaziga bugun shu darajagacha yetib keldik deb hisoblaydi. Eng ikkalilarga ham bir xil darajada yoqqan qiyin ishlar qaysi biri? Hammasi ham yaxshi, hammasi ham mehnatli, lekin ta'sirli bo'lgan qaysi biri? Nimalardir kimga yetkazish yoki nimalardir o'zingizdan o'tkazish, nimalarda ko'proq qiyinchilik bo'ldi? Farhod o'zi bilan nimalarni olib ketdi? Nimalarni tashlab ketdi? O'zi bilan. Bugundan keyin bo'ladigan ishlar, qilingan rejalar, Farhodning o'rnini to'ldiruvchi kimdir yoki nimadirlar bormi, o'ylandimi yoki bo'lmasam davom etadimi yo'qmi degan savol tug'iladi bu bayonlar. Taqlid kelayotgan aks hollarda kerakli detallarga e'tiborsizlik qilib do'stlashib yurganlarga bugun do'stini o'lim bilan yuzma-yuz ko'rib, u do'stini olib borib, chunki bugun choyxonada har doim bo'ladi, keyin choyxonada ham keladi degan odam keyin choyxona kelmay qolishi mumkin o'rtoq. Yana shu Farhod darajasiga yaqinroq bo'lgan do'stlar bormi? O'limini o'sha xolajonimiz klinikaga bog'laganmiz-ku. Hozirgi kungacha mana necha kun o'tdi o'lganiga? Bugun yakshanbami? Bir hafta ro'yini bir hafta. Xo'p, nimasi bilan qiziqdingiz? O'zi bilan. Marham topadimi, topmaydimi, nima bo'ladi, nima fikrdasiz? Ikkidan yuribsizmi, qiziqyapsizmi, nima bo'ladi? Nima shubha uyg'otdi, qaysi xabar shubhalantirdi Ulug'bek sizni? Bugun o'zbek segmenti kuzatuvchi bo'lgan saytlarimiz bunaqa narsani yoritish madaniyatiga qanchalik tayyor ekan? Ulug'bek, o'zingizning fikringiz. Bizni foydalanayotganimiz yo'q. Xudoga shukr. Rahmat bu gap uchun. Xo'p, men sizlar bilan moliya bozorida pul ishlashning yangicha usulini baham ko'rmoqchiman. Muxlislardan kelgan savollarni taqdim etaman. Kameraga qarab javob berishingiz mumkin. Assalomu alaykum Ulug'bek, ta'ziyamni qabul qilasiz. Farhod ukamizni oxiratlari obod bo'lsin. Sabr toqat bersan. Yana bir o'g'il farzand bersa, ismini Farhod qo'yar edingizmi? Men qo'yar edim, lekin ukamning ismi Farhod. Oldindan rahmat.
Aylanmagan. Hiç kim ham aylanmagan. Niklara şu savolni o'qinglar iltimos. Anchadan beri savol beraman, o'qimaysizlar. Kamarda o'tirgan bolalar hammasi nomidan shuna holatda bo'lsa ham kelgani uchun alohida rahmat deyman va savolni davom ettiraman. Madridist Azadovich, Madridist. Thank you.